To'xtatmayman hammasini. Oktagonniga bugun sport, Pahlavon aka, Parviz aka, bo'ldi. Masxaravozchilikka nuqta qo'yamiz. Maynavozchilik tugadi. Oktagonnigaga endi mana men chiqaman. Ikkalasini berasizlar, chipadellarni bittasini обед gacha, ikkinchisini обед dan keyin uraman. Yeyman bularni. Bittasini olib qo'yaman desertga. Qaniki, Saturn Tyson. Bitta bitta. Bo'ldi, yopiladi shu bilan. To'xtaydi. Masxaravozchilik, maynavozchilik. To'xtat maynavozchilik hammasini. Узбекский Brus Li kimligini ko'rsatib qo'yaman men sizlarga. Brus Li endi chiqadi mana. Sizlarga Brus Lining jangi kerakmidi? Endi mana boshlandi. Bo'ldi, to'xtatdi. Ah, buni pivasi tugab qolibdi-da buni. Pivimni olib borib berish kerak ekan. Hurmatli sportsmenlar, yaxshi sportsmenlar bor. Mana chetlarda urushib kelyapti, oktagon ligada urushyapti. Mana katta-katta jahon arenalarida urushyapti. Bir-birlaringga вызов taylamanglar u. Maymun sifat, sportsmen. Saturnmisan, Taysonmisan, Taysonga tashlayapsanmi, Saturnga tashlayapsanmi? Yana bitta xorazmlik chiqib olgan. Odilxonga tashlayapti. Bilaman, Odilxon uni birinchi raundga olib bormaydi. Qachon birikasizlar, qachon bir mushti bir joyga urasizlar? Mana futbolchilar mana jahon chempionatiga yo'llanma oldi mana 30 necha yil deganda. Mustaqillikdan keyin. Bir-biringga вызов tayyorlab o'tasan, bir-biringni orqangga olib o'tasan. Maymunga o'xshab. Chiqib olib echkiga o'xshab o'zing ma'rab yotasan, o'zingni o'zing ko'rsatib. Bittang arenaga shu oktagon ligaga chiqib ustozingni tan olmaysan, qo'y boqib men trenirovka qilgandim deysan. Mana hozir chiqib o'tiribdi hozir Saturn deganiki, chiqib o'tiribdi hozir Instagramda yig'lab kechirim so'rab o'tiribdi. Bitta-bitta like bosamiz. Like bosib yuboraylik qani. Yetib borsin shu sportsmenlarga. Qo'sh tirnoq ichidagi, qolgan sportsmenlar xafa bo'lmas, qo'sh tirnoq ichidagi. Bas, balkim yetar endi. Bir-biringga вызов taylab, bir-biringni orqangga kavlashdi. Ber Erkabulonga вызов ber. Tojikistonlik Kamil Karatsga вызов ber, Qirg'izistonlik sportsmen bor, shunga вызов ber. Yevropalik sportsmen bor, shunga вызов ber. Rossiyadagilar bor, shunga вызов ber. Nima unga вызов bermaysan? Sanlarning maqsading borku, shunaqa bir kontent ko'rsatib, bu oktagon ligaga chiqib olishing kerak. Oktagon liga ham masxaraboz bo'lib qoldi. Oktagon ligaga chiqargan sportsmenlar borki, yillab shug'ullangan, o'zini bosib olgan. Normal sportsmenlar, o'zini ko'rsatgan sportsmenlar chiqadi. Chiqib bor pastdan, chunki chiqib bora olmaysan zinadan. Sandan zo'rlari bor. Chiqa olmaysan. Bitta-bitta like bosamiz. Yetib borsin. Sal bir o'ylab, mulohaza qilsin, kallasini joyiga qo'yib. Masxarabozlar. Salomat bo'lasizlar.